Hayot bu komediya, kim uchun tragediya? O'yna va chacha, va chacha, va chacha, o'ynang va chacha. Tur yo'qmi? Tur! Ya og'zingga chichaysani. Vachacha, vachacha, otang o'ylabdi beri vachacha. Bor, chiq, kommentlaringni yoz. Baliq qochiramiz, mol tug'diramiz, beda press degan. Bechora qaynotam. Bu yerdagi joni qattiq ekanda, o'lmadi birodarga. Zakonni qildingiz, bojam. Chotki qildi. Mandan xafa olammi nima? Hech nima bilmaydi. Xush kelibsiz bovjalar safiga. Xush kelibsiz. Rahmat. O! Otamni qaysing bu kuyga solding? Ha, xotin. Yig'a o'zingni. Qaymi? Tushunmadim. Nima deyapsiz? Ay, otasida kuyadi, achinadi. Yo'q, bu odamga ham piq bormi o'g'ri? Nima uraman? Hozir. Choping, qarang. Дух i baland ekan lekin, ha, bojam. Buni дух iga chichay, master klass tomosha qiling. Ha, xotin! Ha, xotin! Ha? Nimaga baqirasiz? Bu yoqqa yomoqqa baqirasizmi? E, sizni bir. Kiring uyga. Tez uyga kiring. Ichki kuyov dil daftari, birinchi qism. To'g'risi, men bu darajada qiyin bo'ladi deb o'ylamagandim. Ota uyimni sog'indim. Men hali haqligimni bularga isbotlab beraman. Chunki haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Boja bildingizmi? Ha, ana. Hozir qo'li mana. Xo'ja, yordam beraymi? Kerak emas. Bitta. Yo'q. Yordam bering. Qarang, xo'ja. Ana daraxt ko'ryapsizmi? U qadimiy daraxt. U daraxtga borib, bor dardingizni aytsangiz, daraxt sizga maslahat beradi. Shunday. Ha, kerak emas dedim. Xo'ja, man qiyram Kerak emas, kerak emas. Daraxtga dardini aytayotgan tupoyga o'xshaymanmi? Ey, daraxtjon, qiynalib ketdim, yordam ber. Nima bo'ldi o'zi? Gapiryapti. Qaynotamni bilmasdan bolta bilan urib qo'ydim. Masalari yo'q, yotibdi, ketaykonmi nima? Zakonni qilibsan, молодец. Nima deganingiz? Xafalamandan qanday qilib ko'ngillarni olsam bo'ladi? Zaharni zahar kesadi. Bolta bilan urgan bo'lsang, endi ketmon bilan qipar. Rahmat. Dajon, yarash vaqti keldi. Inqilamang, inqilamang. Istam!